بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بطن عالمنا يرتكن رب الله تعالى جبي عدد حمد وصنع لرمز سرور كائنات پیغمبرمز رسول اکرم صلى الله عليه وسلم روح پاک لرگا درود صلوات و سلام لرمز محترم عزیزلر 1439 hijriy sana mana kuni kecha kirib keldilar. Alloh taolo bu ulug' muborak sanani barchalarimizga muborak aylasin. Bu sanani ham o'tgan yilgi 1438 hijriy sanani singari to'at bilan, ibodat bilan, yaxshilik bilan, ezgulik bilan o'tkazishligimizni Parvardigorni o'zi muyassar aylasin. Ayni mana shu ulug' muborak sanani avvalgi 10 kunida mana bizni Islom Ota jami masjidimizga Islom uz portali xodimlari mana tashrif buyurdilar. Tashriflaridan eng asosiy maqsadlari mana shu yangi kirib kelgan sana bilan xalqimizni mu'min musulmonlarni tabrik muborakbod qilishlik bilan birgalikda yana bu yerda yana bir ajoyib bir xursandchilik Islom uz portali qoshidagi Muslimat uz saytini mana bu ish faoliyat boshlaganliklariga 10 yil to'lishligi munosabati bilan bu saytda xizmat qilayotgan opa-singillarimizga, bu sohada xizmat qilayotgan, qalam tebratayotgan katta kichik aka-uka birodarlarimizni tabrik muborakbod qilishlik. Albatta, bugun 21 asr kompyuter asri deymiz. Har bir qalam sohibi o'zini Alloh bergan ilmi, iste'dodi bilan xalq uchun, millat uchun, din uchun bir xizmat qiladurgan mana shunday bir yaxshi zamonlarga, davrlarga yetib keldik. Bizni shariatimizda, dinimizda tarixga agar nazar tashlaydigan bo'lsak, payg'ambarimiz Rasul akram sallallohu alayhi va sallam keltirgan bu din Islom dini ilmga asoslangan din. Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karim ilk bor Makka mukarramada payg'ambar alayhisalotu vasallamga Jabrail maloika orqali nozil bo'lgan sura Iqro surasi. Ya'ni payg'ambar alayhisalotu vasallam ummiy bo'lgan zot Alloh taolo u kishiga o'qi deb amr bilan, ya'ni o'zini kalomi Qur'oni Karimni nozil qila boshladi. Shuning uchun Islom dini taraqqiyot dini, Islom dini ilmga asoslangan din, Islom dini salomatlik dini, Islom dini mana shundoq mehr oqibat bilan yosh avlodni mukammal chiroyli tarzda tarbiya topishligiga xizmat qiladurgan din. Albatta, dinimizga bo'ladurgan xizmatni avvalida bizni millatimizda, Islom ummatida ayollarimizni, opa-singillarimizni, onalarimizni xizmati alohida e'tibor ehtimomga ega. Payg'ambarimiz Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning zavjayi mutahharotlari, ya'ni ummahatul mu'minin onalarimiz payg'ambar alayhisalotu vasallamni ahliyalari, agar biz nazar tashlaydigan bo'lsak, payg'ambar alayhisalotu vasallam mana shu onalarimizga uylanganliklaridan eng asosiy maqsad mana shu onalarimiz orqali shariatimizga, dinimizga, islomga xizmat qilish niyati bo'lgan. Agar mana tarixga nazar tashlab, mana shu payg'ambar alayhisalotu vasallamning jufti halollari onalarimizdan qilingan, onalarimizdan rivoyat qilingan hadislar, xususan bularning ichida mana Oyisha roziyallohu anha onamizni payg'ambar alayhisalotu vasallamdan ayollar ichida eng ko'p hadis rivoyat qilgan zot. Oyisha onamiz shariatimizni, dinimizni ayollar ichida eng ulug' faqihlaridan bo'ldilar. Payg'ambar alayhisalotu vasallam bilan birga umr kechirib, har bir shariatimiz, dinimiz ahkomini, Allohning kalomi Qur'oni Karimni qandoq yetkazish va Qur'ondagi ana shu hukmlarni, fiqhiy masalalarni payg'ambar alayhisalotu vasallam mana shu shariatimiz, dinimiz bilan yashab, ayollar va mana shu
kelgan oyat ahkomlarini qandoq qilib u narsani hayotga tatbiq qilishligini Oyisha roziyallohu anho bu narsani payg'ambar alayhisalotu vasallam bilan yashab, ko'rib, o'rganib ana shu davrdagi sahobiy ayollarga va sahobiy agar erkak sahobiylar ham ba'zi bir mana shu fiqhiy masalalarda shariat din ahkomlarida biror bir savolga duch kelib qolsalar Oyisha roziyallohu anho onamizdan borib so'rardilar. Xuddi shuningdek sahobiylar, sahobiya ayollar va tobiinlar, tabaa tobiin har bir davrda bizni shariatimiz, dinimizga mana shu ayollarimizni ulug' juda katta xizmatlari namoyon bo'lib keldi. Mana hozirda bizni yurtimizda buyuk ajdodlarimizga, muhaddis, mufassir, ulamolarimizga, faqihlarimizga juda ham katta e'tibor, ehtimom qaratilyapti. Ya'ni hukumatimiz, davlatimiz rahbarlari tomonidan. Mana yaqinda 18-20 sentyabr kunlarida Nyu-Yorkda Birlashgan Millatlar tashkilotini eng yuqori minbarida turib yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyev mana shu anjumanda ishtirok etib so'zladilar. Ya'ni juda ham chiroyli bir asrlarga tatugidek bir nutq qildilar. Bu nutqlarida asosan bizni islom dinini, tinchlik dini, islom dini, ilm dini, bizni mana shu islom diniga, Alloh taoloning kalomi, Qur'oni Karimga, Qur'oni Karimdan keyin eng asosiy xizmat qilgan zotlar bizni diyorimizdan chiqqan aziz avliyolarimiz, ulamolarimiz, muhaddislarimiz, bularning ichida Imom Buxoriy, Imom Tirmiziylarni alohida tilga oldilar. Shariatimizda, dinimizda biz mo'min musulmonlarni eng asosiy dasturul amalimiz ilohiy kitob Qur'oni Karim bo'ladirgan bo'lsa, bu Qur'oni Karimga ma'no, mazmun berib, ikkinchi dasturul amal bo'lgan kitobimiz Imom Buxoriy rahimahullohni to'plagan hadislari bo'ladi. Imom Buxoriyni mana shu maqomga, mana shu martabaga yetishib, mana shundoq muhaddislar sultoni, muhaddislar imomi, buyuk muhaddis deb mana shunday ulug' maqomga, martabaga yetishlariga sabab nima deb agar biz qaraydigan bo'lsak, bu zotni, bu yutuqlarga erishishliklarida eng asosiy zot volidai muhtaramalari, onalari xizmat qilgan. Shuning uchun asr ulamosi deb nom olgan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari ustozimiz qachon mana shu buyuk muhaddis, mufassirlardan ulug' zotlarini tasavvuf ilmida bo'lsin, qaysi ilmda katta yutuqlarga erishib, bir necha kitoblarni muallifi bo'lgan zotlarini hazratni o'zlari aytardilarki, ya'ni bu zotlarga onalari xizmat qilgan. Erkak kishi ota ko'proq turmush ishi bilan, ba'zi bir yumushlar bilan ko'chada bo'lib, boshqa xizmatlar bilan bo'lib turib, balani tarbiyasida bir oz mana shunaqangi uzoqlashib qolar ekan. Lekin onalarimiz agar farzand tarbiyasiga e'tibor bersa, ehtimom bersa, yaxshi tarbiyalab, eng asosiy narsa luqmasini pok qilib, halol qilib, qo'liga qalam olish, qo'liga kitob olib o'qishni, mutolani agar ona o'rgatadirgan bo'lsa, ana shu farzandlardan kelajakda mana shundoq ulug' muhaddislar, mufassirlar, kalom ilmi, shariat va shu bilan birgalikda bizni dinimizda hech qachon ilm ikki qismga bo'linmaydi. Ya'ni bu tibbiyot ekan, muhandislik ekan, bu dunyoviy ilm, bu tafsir ekan, Qur'on ekan, bu diniy ilm deb turib ikkiga bo'linmaydi. Alloh taolo o'zini kalomi Qur'oni Karimda astaidu billah yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ya'ni Alloh taolo o'ziga iymon keltirib, Allohni yakka va yagonaligini, vahdoniyatini, fardoniyatini tan olganlarga Alloh taolo ya'ni ilm egasi bo'lganlarni oxiratdagi maqom martabasini yuqori bo'lishligini mana shu oyai karimada bayon qiladi. Mufassir ulamolarimiz marhamat qiladilarki, Alloh ilm egalarini dedi. Din ilmi bo'lsin, dunyoviy ilm bo'lsin. Albatta mana shu dunyoviy ilmda insonlar uchun manfaat bo'ladirgan narsa bo'lsa, oxiratdagi maqom martabasini Alloh ziyoda bo'lishligini mana Qur'oni Karimda bayon qilyapti. Shuning uchun men fursatdan foydalanib bugungi kunda mana muslimat.uz saytini 10 yoshlik yoshi bilan chin qalbimdan o'zim muborakbod etaman. Inshaalloh juda xayrlik, savoblik, ajoyib bir yaxshi xizmatni qilyaptilar.
Nafaqat bugungi kunda bizning xalqimiz, millatimiz, bizning jumhuriyatimiz, balki yon atrofimizdagi qo'ni-qo'shni davlatlar, o'zbek tilida so'zlaydigan butun dunyodagi o'zbek millatiga mansub mo'min musulmonlar bu narsadan juda ham unumlik, juda katta-katta foydalarni qilyaptilar. Albatta bu xizmatlarni ustida ustozimiz marhum Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning xizmatlari juda ham katta. U zot o'zlarini ilmlarini mana shundoq ilmga, ijodga sarf qildilar. Tafsir bilan, hadis, hamma bizning sohamizdagi kitoblarni mana tasavvuf bo'lsin, ruhiy tarbiya, fiqhiy masalalar va boshqa-boshqa ilmlarni hammasini o'z ona tilimizda juda ham ravon, juda oson tushunadirgan tarzda bu narsani mukammal qilib xalqimizga yetkazdilar. Hozirda mana Islom o'z portali, u kishining farzandlari Ismoiljon, shogirdlari va mana qizlari, agar bundoq bir nazar tashlaydigan bo'lsak, ayni ustozimiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini xizmatlari payg'ambar Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning hayotlariga juda o'xshaydi. Juda ham hayotlari mana shundoq hazratni, ya'ni mana shu ilmiy meroslarini o'rganish, bu narsadan mana shundoq foydalanishda, xalqqa yetkazishda mana hozir o'g'illari, qizlari shu bilan birgalikda mana vafodor shogirdlar juda ham chiroyli xizmatlarni qilyaptilar. Aynan mana shu Muslimat o'z saytini ham tashkil topishligi, hazratni o'zlari mana shu ayollarimizga, qizlarimizga jamiyatimizda eng asosiy mana shu farzand tarbiyasi bilan ko'proq shug'ullanadirgan onalarga hazrat juda ham e'tibor ehtimol berardilar. U kishining niyatlari sofligi, niyatlarini nihoyatda pokligidan alhamdulillah bugungi kunda mana Muslimat o'zini o'quvchilari va undan foydalanadirgan muxlisa, masalan, opa singillarimiz juda ham sonlari ko'payib, bu narsadan unumli foydalanib boryaptilar. Alloh taolodan bizni tilagimiz albatta avvalambor hazratimizning xonadonlariga, hazratimizni mana shu ishlarini rivojida u kishining umr yo'ldoshlari, hoji onamizni juda katta xizmatlari bor. Farzandlari, qizlari, shogirdlari, muxlis, vafodor muxlisalar barcha-barchalariga mana bu Muslimat o'zini 10 yoshga to'lganligi bilan chin qalbimdan, o'z nomimdan, masjidimiz faollari, butun masjidimiz qavmi, mu'min musulmonlar nomidan muborakbod qilaman. Alloh taolo barchalarini olib borayotgan xayrlik, barakot, yaxshi ishlarida shariatimiz, dinimiz, Allohning kalomi, Qur'oni Karim, payg'ambar alayhisalotu vasallamni sunnatlarini, Imom Azam rahmatullohi alayhining mazhabidagi fiqhiy masalalarini yetkazib borishliklarida Parvardigorini o'zi madadkor bo'lsin, o'zi yordamchi bo'lsin, yomonliklardan o'zi asrasin. Barcha ishlarida muvaffaqiyatlarga erishib, ko'p yillar to qiyomatga qadar inshaalloh hazratimizdan qolgan mana shu ilmiy meros oqar suv kabi xalqqa, millatga yetib borishligini Parvardigorini o'zi nasib aylasin. Alloh taolo yurtimizni tinch qilsin, samoviy, aroziy ofatlardan, yomon ko'z, yomon nazarlardan hamisha o'zini hifzi himoyasida asrasin. Yurtni boshqarayotgan yurtboshimizga, u kishi bilan birga yelkama-yelka turib xizmat qilayotgan barcha mutasaddi rahbarlarni, olib borayotgan xayrlik, barakot, yaxshi ishlarida Parvardigorini o'zi madadkor bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.